Aka, buni ichiga borib salkam 3 ta odam sig'adi. Siz uchun premium качество da soyabonni do'dasi keldi. Bilasiz, katta soyabonlarning ko'pi полуавтомат bo'ladi. Bu avtomat, u haqida keyin gaplashamiz. Ichi 16 ta спица li, aylanasiga diametri 120, har bitta odamga 40 diametrdan moslasak ham 3 ta odam ichiga bemalol sig'adi degani. Aka, sifati shu darajada zo'r, o'zi ko'tarishingiz bor, og'irligidan nima narsaligini his qilasizda, качество ligi прям ideal ishlangan. Shunda bitta knopkani bosasiz, o'zi yig'ilib ishlatishingizga ham juda ham qulay. Ishlatmoqchi bo'lsangiz, knopkani ochasiz, ishlataverasiz. Sovg'a qilishga ham, o'zingiz kundalik ishlatishingizga ham juda ham качественный variant. Ruchkasiga bitta ahamiyat bering, knopkalargacha ko'rasizmi? Yopmoqchi bo'lsangiz, aytganda bitta bosasiz ham shunda аккуратно yig'ib qo'yasiz. Undan zo'r joyi, mayda detallarni ko'rasizmi? Липучка qilinmagan knopkada ani suv tegsa ham rasvo bo'lib ketib qolmaydi. Ishlatishingiz uchun Soyabon o'z sizga eng zo'rini olib kelgan. Bemalol заказ bersangiz bo'ladi. Доставка miz ham butun O'zbekiston bilan ishlaydi. Manzilimiz Janubiy vokzalning ro'parasi, Vega Center, ikkinchi qavat. Sizni do'konimizda kutib qolamiz.